Olimjon Haydarovdan blogerlar bog'i O'zbekiston tarixidagi eng sharmandali ishlardan bittasiz bu. Endi ko'p ko'zi sharmandaligingiz o'zi. Ammo sharmandagan odamlar keyin bir narsa deydi-yu o'zi. Endi shu hukmni qarori sud chiqarib beryapti-da. Men hayron qoldim-da. Ya'ni fuqaro umuman boshqa joyda turib uni mukofotlashyapti. Значок olyapti anaqa. Shu bayram munosabati bilan-da. O'sha butun hokimiyat hamma guvoh uni shu kun taqdir. Lekin qo'shni rayonda bo'lgan norozilik shu namoyish uchun buni o'sha yerda edingdi, buni javobgar qilyapti. Sud ko'rib bilib turib shuni qilyapti va topshiriqlar asosida ishlaydigan bunaqa sharoitda bo'lsak 100 ta kodeks qabul qilganimizdan foydasi yo'q-ku. Nima kerak? Faqat qog'oz rasmlar qilamiz xolos.